Buni qara. Senga yoqdimi? Rangi to'qroq ekan. Kimga bu? Kimga bo'lardi? Senga-da. Voy, menga? Bugun olib kelib senga sovg'a qilmoqchiman. Bo'ladimi? Nega xursandmassan? Boshqalar xotiniga ko'ylak olib beraman desa, xursand bo'ladi. Meni ko'ylaklarim ko'p. Shunaqa de. Seni xursand qilmoqchi bo'lgandim. Xato o'ylabman. Nimaga jahlingiz chiqaveradi? Qaytanga ko'ylak olib bering, u olib bering, bu olib bering deb tixirlik qilmayotgan bo'lsam, pul sarflamaysiz. Shunisi yaxshi emasmi sizga? Lekin hech xursand bo'lib mana shu uyda ochilib yurganingni ko'rmadim. Qachon qarama kayfiyating yo'q.